Hamaga assalomu alaykum, hurmatli haydovchilar. Avtomobilni generator necha zaryadga berayotganini pultdan o'lchash vositasi ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun pager kerak bo'ladi va 4-chi knopkani bir marta bossak gradus, 2-chi marta bosganimizda kuchlanishni ko'rsatadi nechchiligini. Xo'sh, buning uchun mashinani zavod qilamiz va hech qanaqa rasxod yo'q holatda, hech nima ishlamay turgan holatda pejerni knopkasini bir marta bossak, gradus ko'rsatadi va orqasidan yana bir marta bossak kuchlanishni ko'rsatadi, mana 14.3 volt. Ya'ni generator rasxodsiz hozir 14.3 volt zaryadga beryapti. Xo'sh, endi rasxodlarni yoqamiz, ya'ni ishlatamiz. Xo'sh, fara. Orqa tomonlik pechka. 4-chi oborot. Orqa lobovoy spiral va magnitofon. Magnitofonni tok ishlatish, ya'ni rasxodi uni past, o'rta va baland ovozga qarab ishlatadi, ya'ni minimum, maksimum. Hozir past ovozda i fara, pechka, orqa spiral ishlab turibdi. Hozir zaryadgan o'lchab ko'ramiz. 13.5 volt. Magnitofonni ovozini o'rta holatga qo'yamiz. Va tekshirib ko'ramiz. 12.5 volt. Demak, magnitofonda ovoz balandlashgan sari kuchlanish kamayib boryapti. Endi baland ovozga qo'yamiz. Va tekshirib ko'ramiz. Hozir ovoz balandligidan signal yo'qolib qoldi. 11.6 volt. Bu uje akkumulyatorni o'tkazyapti degani, ya'ni generator kuch yetmayapti. 11.4 volt. Magnitofon akkumulyatorni o'ldiradi. Generator kuchi yetmaydi, chunki generator 80 amperli generator. Xo'sh, magnitofonni o'chiramiz. Signal yo'qolib qoldi. Mana 12.5 volt, ya'ni akkumulyator hozir o'zi rasxod qilyapti, ya'ni o'ziga tok olyapti. Xo'sh, hamma rasxodlarni o'chiramiz, farani ham, hammasini. Va kuchlanishni tekshiramiz. Tom ketib qoldi shekilli mana. 14.3 volt. O'tish holatda zaryadgani tekshirsak bo'ladi pejerda. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.